Instagramda videolarim million prosmotrdan oshgandan keyin nazarimda hamma videolarim million prosmotrdan ko'tarilib ketadigan. Million o'ziga shunaqangi o'rgatib qo'yar ekanki, milliondan boshqa songa qaragizam kelmaydi. Menimcha boshli manga o'xshagan futbolgerlarga atab etilgan bu Instagram bizani million yilga qaratib yuboradi. Bo'pti, unimni qo'yilib bitib turetski futbolgerdan nagli uxlatib olingan zavtrak retseptim bilan bo'lishaman. Xohishga ko'ra sosiska, kolbasa, uylarda nima bo'lsa o'shani shunaqa qilib qovurib olasizlar. Men endi o'zimcha estetichniy qilib palchkalarda qovurib oldim. Hatto shundoqligicha solib qovurib tashlasak ham bo'ladi. Ustidan yaxshi eriydigan sirimizni chorkadan chiqarib shunaqa sepib chiqamiz. Ustidan taktila, ya'ni lavash xamirini qo'yib olamiz. Gazimiz eng past gradusda bo'lishi kerak. Bo'lsa videolarimga, podpischiklarimga bo'lsin deb bir dunyo ketchup solib, ustidan iceberg kesib shunaqa o'rab olamiz, keyin kesib maza qilib yeb olamiz. Bu ikkinchi varianti. Tuxum yaxshi ko'radiganlar uchun sosiskani shunaqa qovurib olamiz, ustidan bitta tuxumni atalab chaqib quyib olamiz-da. Uni ustidan eriydigan sir ekan lavash xamirini qo'yib yaxshilab ezamiz. Buni ham ichiga ketchup, iceberg barglaridan qo'yamiz-da, o'rab o'rtasidan kesib bemalol yeyamiz. Hurmatli podpischiklarim, o'zinglarni sevgan holatda zavtrak albatta o'zinglarga tayyorlab, issiqni kofe bilan maza qilib yeb olinglar. Profilim tarixida ilk bor bunaqangi qo'pol video uchun oldindan uzr so'rab qolaman. Like bosishingiz esdan chiqmasin.